Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va YouTube kuzatuvchilari. Bitta tayyor sparkimiz chiqib qoldi. Mazza qilib minadigan qiziqqanlar bo'lsa, shu sparkimiz sotiladi. Adres Toshkent viloyati. Doniyorjon akamizning mashinalari. Yiliga keladigan bo'lsak 2012. Sostenasi o'ta zo'r holatda, mana ko'rib turganlaringdek. Benzin. Gaz stanovka qilinmagan. Ko'rib turganlaringdek. Hech qanday kaltagi yo'q. Tekshirib olishlaring mumkin. 100% garantiya. Juda ehtiyot qilib minilgan mashina. Salon holatlari esa o'ta ideal holatda. Ko'rib turganlaringdek. Sarf xarajat qilmaysizlar, olasizlar, minasizlar. Bu orqa salonlari. Shu ko'rib turgan holatlaringda mashina. Benzinda yurgan, yili 2012. Telefon nomerlarini qo'yib o'taman. Telefon qilib kelishlaring mumkin. Qanday savol va javoblar bo'lsa, faqat telefonda. Sarlavhaga qo'yib o'taman nomerlarini, telefon qilib bog'lanishlaring mumkin. Ismi Doniyorjon, mashina egasi. Telefon qilib bog'lanishlaring mumkin.